Chunki Amerika Qo'shma Shtatlarining harbiy kemalari Yaqin Sharqqa yaqinlashayotgani haqida juda ham ko'plab xabarlar chiqmoqda. Eron atrofidagi vaziyat qayta avj olmoqda deyilmoqda. Ya'ni qayta avj olyapti degani o'sha Amerika zarba bermaydigan bo'ldi degan xabarlar juda ko'p chiqqandi, ko'p xotirjam bo'lgandi. Ammo Amerika flotining yaqinlashuvi bu masalalarni qayta ko'tardi. Tramp ham demak harbiy masalani inkor etayotgani yo'q. Bundan tashqari Eron Tashqi ishlar vazirligining bayonoti chiqdi. Eron mudofaaga har qachongidan ham yaxshiroq shay holatda. Demak, Eron Tashqi ishlar vaziri rasmiy vakili Ismoil Bag'oyi matbuot anjumanida Isroilga nisbatan ehtimoliy oldindan zarba berish va keng ko'lamli urushning oldini olishda diplomatiyaning roli haqidagi savolga javoban Eron o'z xavfsizligini ta'minlash uchun barcha zarur resurslarga ega ekanini aytgan. Biz o'zimizni himoya qilish uchun ulkan salohiyatga egamiz va bugun avvalgiga qaraganda chaqiriqlarga yaxshiroq tayyormiz deya qo'shimcha qilgan u. Shulardan kelib chiqib savol Abdulla aka, AQShning Erondagi ishlarga aralashuvi bugun qanchalik, ya'ni qanchalik real, harbiy aralashuv qanchalik real va bunga Eronning javobi qanday bo'lishi mumkin? Eron hukumatining va Eron jamiyatining javobi bunga qanday bo'lishi mumkin? Mana shu savollarga bevosita javob berishdan oldin bitta qiziq masalaga to'xtalmoqchiman. Ya'ni bugun o'sha Eron atrofida axborot xurujlari juda ham kuchayib ketdi. Va Eron hukumatini mana shu aholiga juda ham kuchli bosim ko'rsatish, genosid olib borish va xalqini qirg'in qilishda ayblashyapti. Lekin masalaning bir tomoni bor. Mana adashmasam kecha Isroil televideniyasida mana shu bu yerdagi masalan fuqarolarni, Eron fuqarolarini asossiz ravishda qatl qilish bilan bog'liq holatlar ko'rsatilgan, namoyish etilgan va bu yerda halok bo'lganlarning suratlari ham Isroil televideniyasida namoyish etilyapti va halok bo'lganlar orasida o'sha isroillik ayol o'zini ko'rib, o'sha suratni ko'rib hayratdan yoqa ushlagan. Men axir tirik bo'lsam qanday qilib Isroil televideniyasida namoyish etilyapti. Ya'ni bu yerda axborot urushi juda ham avj olib ketdi. Ya'ni Eronni yomonotlik qilish, unga nisbatan joriy etilgan xalqaro sanksiyalarni kuchida saqlab qolish va Eronga qarshi sanksiyalarni yanada kuchaytirish masalalari atrofida qizg'in kurash ketyapti va bu jarayonda mana shu Yevropa ittifoqini ham iloji boricha sanksiyalarni kuchaytirishga da'vat etish masalalari ko'rilyapti. Nazarimda bu Lincoln avianosesi yoki boshqa og'ir harbiy kemalarning bu yerdagi Eron atrofidagi harbiy bazalarning kuchaytirilayotganligi ortida Eronga nisbatan ko'proq shu harbiy bosim ko'rsatish va uni muzokaralarga ko'proq moyil qilish yoki yalintirish ohangi ko'proq kuzatilyapti. Ya'ni bu yerga Lincoln avia tashuvchilarini keltirish yoki qo'shinlar sonini oshirish bilan Eronni birinchi o'rinda qo'rqitish masalasi ustuvor bo'lib turibdi. Ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari harbiylari Donald Trampga o'sha o'zlarining signallarini yuborishgan. Ya'ni bugungi kunda Eronga harbiy hujum boshlash bu albatta Qo'shma Shtatlar uchun xavotirli, chunki Qo'shma Shtatlarning harbiy va iqtisodiy qudrati avvalgi holatda emas. Agarki xo'p Amerika Qo'shma Shtatlari bitta zarba bilan cheklanib qoladigan bo'lsa 3 kun yoki 4 kundir bu Qo'shma Shtatlar iqtisodiyotiga u qadar salbiy ta'sir ko'rsatmas. Lekin aks holda masalan Eron o'zining yaqin ittifoqchilari hisoblangan Xitoy yoki Rossiyadan masalan zamonaviy ballistik raketalar olgan bo'lsa, bu Amerika Qo'shma Shtatlarining mintaqadagi harbiy bazalarini xavf ostida qoldiradi. Eron bu safar ayab o'tirmasligi mumkin, chunki bu yerda Rossiya bilan Xitoyning manfaatlari degan masala ham turibdi. Avvalgisida masalan Xitoy bilan Rossiya to'g'ri tushundi. Avvalgisida shu Eronning yadroviy inshootlarini yo'q qilish uchun cheklangan aviazarba berilgan edi. Lekin 12 kunlik urush ko'rsatdiki, masalan shu 12 kun davomida
Eron Isroilning harbiy istehkomlariga juda ham kuchli zarba berdi va oxir oqibat tomonlar masalan shu AQSh tomoni ham Eronga murojaat qilib yarashuv so'rashga majbur bo'lgandi. Endi bu safar turli ommaviy axborot vositalari ma'lumotiga ko'ra bu qanchalik asosli, Rossiya Xavfsizlik kengashi kotibi Sergey Shoygu eronlik hamkasbi Larjoniy bilan telefon orqali suhbatda bo'lgan va mana shunda Eronga Amerika avianoseslarini cho'ktira oladigan zamonaviy ballistik raketalar taklif etgan. Ya'ni mabodo agarki Eronga zarur bo'ladigan bo'lsa, biz Eronga mana shu raketalarni berishga tayyormiz degan taklif ilgari surdi. Yoki mana Xitoy Xalq Respublikasidan yaqin bir necha kundan beri Eronga harbiy transport samolyotlari ketma-ket kelganligi haqida ma'lumotlar bor. Bu yerda endi qanday bu havo hujumidan mudofaa tizimlarimi yoki raketa tizimlarimi, bu hozircha bizga qorong'u, lekin bundan tashqari masalaning boshqa tomoni bor. Amerika Qo'shma Shtatlarini harbiy hujum qilishdan tiyadigan mana shu Ko'rfazdagi davlatlarning barchasi, Saudiya Arabistoni, Qatar, Birlashgan Arab Amirliklari va boshqa davlatlar, ya'ni Eronning qo'shinlari Amerika Qo'shma Shtatlarini Eronga hujum boshlamaslikka chaqirishgan. Bu mintaqani portlatib yuborishi mumkin. Masalan, bugungi agar rejim xavf ostida qoladigan bo'lsa, o'ngga so'lga qaramasdan atrofdagi davlatlarni bombardimon qilish ehtimoli bor. Bundan albatta Fors ko'rfazida joylashgan Birlashgan Arab Amirliklari zarar ko'rishi mumkin. Shuning uchun Birlashgan Arab Amirliklari Tashqi ishlar vazirligi bayonot tarqatyapti. Biz Amerika Qo'shma Shtatlari mabodo quruqlikdan yoki havodan turib Eronni bombalaydigan bo'lsa, biz hududimizni bermaymiz deyapti. Ya'ni bizning hududdan samolyotlar yoki boshqa har qanday vositalar, harbiy vositalar o'tmaydi degan ma'noda. Yoki Saudiya Arabistoni ham masalan Donald Trampga bosim ko'rsatishga harakat qilyapti. Bu Yaqin Sharqdagi tinchlik jarayonlarini xavf ostida qoldirishi mumkin. Nafaqat Eronda vaziyat keskinlashadi, balki bu yoqda Kavkazda masalan Ozarbayjon ham Isroilga harbiy baza yoki harbiy istehkom berganlikda ayblanib masalan raketalardan o'qqa tutilishi mumkin. Yoki bu yoqda Fors ko'rfazi davlati portlashi yoki Yaqin Sharqda Falastinda qaytadan harbiy harakatlar avj olishi yoki Suriya beqarorlashishi mumkin yoki ertaga yana Yamandagi vaziyat keskinlashi, ya'ni bu yerda shiyalar bilan sunniylar o'rtasidagi kurash yana avjiga chiqadi. Menimcha albatta buni Donald Trump 7 o'lchab bir kesgan bo'lishi mumkin. Nazarimda Amerika Qo'shma Shtatlari bu safar Eronga olaylik harbiy kuch qo'llamasligi ehtimoli yuqori. Bu Eronga hozirgi paytda harbiy kuch qo'llash ertaga Vashingtonni xuddi Rossiya Ukrainada qopqonga tushgani kabi Amerika Qo'shma Shtatlari ham Eronda qopqonga tushishi mumkin. Ya'ni bu tuzalmaydigan yaraga, chunki Eron avvalgi darajadagi zaif davlat emas, to'g'ri iqtisodiy moliyaviy jihatdan imkoniyati pastdir, lekin harbiy tomondan o'zini ancha o'nglab olgan mamlakat. Va shu ma'noda aytish kerakki, bu Amerika Qo'shma Shtatlari va Isroilning birgalikdagi ehtimoliy hujumi rejimni ag'darishga olib kelmaydigan bo'lsa, bu albatta Yaqin Sharqqa juda ham bir xavotirli vaziyatga tushirib qo'yadi. Bu atrofda, Fors ko'rfazi atrofida olib borilayotgan juda katta loyihalar xavf ostida, tahdid ostida qolishi mumkin. Menimcha Donald Trump Eronga hujum qilishga botina olmasa kerak. Agar hujum qilgan taqdirda ham qisqa muddatli o'sha raketa otishi mumkin. Xuddi Eron oldindan ogohlantirib AQShning mintaqadagi bazalarga hujum qilgani kabi mana shunda og'ir talofatlar yetmaydigan hujum bilan cheklanadi agarki shunga qaror qilinsa. Eron jamiyatining munosabati, ya'ni bu yerda savol qo'yilyapti, Abduvali aka, Eronda vahima bormi degan. Menimcha albatta Eronda vahima bor. Endi turli ommaviy axborot vositalari xabarlariga ko'ra go'yoki oliy diniy rahbar bunkerda yashirinayotgani. Endi tabiiyki endi hamma mamlakatda ham
birinchi navbatda oliy rahbar himoyaga olinadi. Amerikada Chunki u ham mamlakatlar samolyotga ramzi. chiqib chiqib ketadi hali. Albatta, xuddi shunga o'xshash Eronda ham bu bo'lish tabiiy, lekin mana masalaning qiziq tomoni borki, Eronning konstitutsiyasiga ko'ra odamlar namoyish o'tkazish huquqiga ega. Hukumat yo'l qo'yayotgan xatolar uchun norozilik bildirish huquqiga ega. Biz Erondagi namoyishlarni ko'rdik, tinch namoyishlarni bu yerdagi turli mamlakatlarning agentlari, josuslari hatto bu yerda qurol ishlatdi. Politsiya kuchlariga, xavfsizlik kuchlariga va natijada bu yerda tinch aholi o'rtasida ham qurbonlar yuzaga keldi va bu yerda otilgan o'qotar qurollar, masalan shu gilzalari topilgandan keyin bu qo'shni mamlakatlarda ya'ni Eronda ishlab chiqarilmagan qurollardan o'q uzilgani ma'lum bo'lib qoldi. Demakki, Eron atrofida psixologik va iqtisodiy hamda axborot xurujlari yoki hujumlari davom etyapti va bu asosiy maqsad Donald Trampni bu Lincoln kemalarini, og'ir kemalarni olib kelishdan asosiy maqsad Eronni mana shu olaylik muzokaralarga jalb qilish. Ya'ni Eron tinch maqsadlarda atom energetikasidan foydalanmoqchi, ya'ni atom elektrostansiyalari qurmoqchi. Xo'p, nima uchun Eronning haqqi yo'q? Tinch maqsadda atom elektrostansiyasi qurish uchun umuman olganda boshqa mamlakatlar qurayapti-ku. Dunyoning boshqa mamlakatlarida, Hindistonda, Bangladeshda, Pokiston va boshqa mamlakatlarda nega huquqi bo'lishi kerak? Eron tinch maqsadda atom energetikasidan foydalanmasi kerak. Vaholanki 2015-yilda 6lik mamlakatlari Eron bilan kelishgan. Eron tinch maqsadlarda atom elektrostansiyasi qurishi mumkin. Boyitilgan uranni esa Rossiya o'zining hududiga olib chiqishiga kelishilgan edi, lekin Donald Trump va Isroil rahbariyati Eronni mana shu atomdan urush yo'lida foydalanishi mumkinligini ro'kach qilib, bugun kun berishmayapti Eron rejimiga.